informativo do Oxxam. A campanha no Sfaldo, quando a Japonia da Jobfair, não sei se bem que ela é misturada. Hafta da 40 da campanha, mas quando a 5 da 6 da interior Oxxiz, Oxxa com 9 da 40 da semana, tanto que vocês vão com. O campanha é a Oxxarada. Oxxa campanha, a kompaniyamiz supermarketdagi ish reji bo'lishi mumkin. Ya'ni shohin aytaylik, narsalarni urivaga qo'yish bo'lishi mumkin. Hozir kishi olishyapti. Soat va ish soatlari ham o'z tanlashingiz mumkin. Soat 7dan 4gacha yoki 11dan kechki paytgacha. Oylik 20 mingdan 27 mingacha bo'lishi mumkin. Yapon tili ham necha jokay bor. Eng birinchi shart emas. Ushimizga intervyu 12-oy 27-kun, ya'ni dushanba kuni bo'lib o'tadi. To'liq informatsiya, ya'ni ma'lumot uchun 03 62 06 88 8 nomeriga telefon qilishingiz mumkin.